Kobul sotiladi. Birinchi pozitsiya 65 million so'm. Metan nechta talik ekan? 90 talik. 90 talik metan qo'yilgan. Xo'p. Chap krilo'da petnosi bor ekan. Qolgan joyi toza, mana balonlari yangi turibdi. 2013 yilgi Kobul. Rangi shampanski svet desa ham bo'ladi. Yozanga cho'tib turibdi mashina. Saloni prostoy, ya'ni birinchi pozitsiya hol taqilgan, rezini bor. Salonni bir ko'raylik, nimalari bor ekan. Hozir probegini so'raymiz, bu yerda shuda. Men o'tirib tushundim. 900 dollar. Probegi necha? 300 bin daha yeni doğrusu. 3 kürük. 3 kürük daha yeni doğrusu. Motor özellikle. Motor. Murat Bey motor. Bunun variantı ise böyle adım yok mu? Aşağı 5 milyon 6 milyon olsa variantı kısa olan. Ha, ha. 5-6 milyon da kısa böyle adı. Savdayım böyle mi? Savda bol bakan. Ne şeke vermez? 62 bol savda. 62'ye vermezse 65 deyip durup. 65 durup. Ha, böyle. Böyle çift koptu narkıyım. Ne bak? Hayırdır ki? Şürçünün maşinası. Telefon numarı da edin. 90'lık. 90'lık. 348. 348. 56-45. 56-45. Oh, Kobold borakan. Taçka. 2020 yıl. 105 milyon değil yaptık. İkinci pozisyon. Balonlar emalı. İşinize durmadan. Yang turptu. Zavutsuköy. Raylantep köşetesiler gibi ki. O gün nasıl vardı söyleyemiz. Yang Kobold. Salonda. Salon süper ekan. Endi sonu nima? Probeg necha dedingiz? Ko'radingizmi? Probeg 1200. 1200 km yurgan. Qarang, bu nima? Metan yo'q, ha? Endi lisensiya qo'yilmagan. Variant yo'q. Faqat naqd. Savdo ham bo'ldimi? Savdo 98 bo'ldi. 98 ga bermadingiz, 105 deyapsiz. Qayerda ekan? 4000. 4000 mashinasi. Qachki mashina? Qachki mashina. 98 milyon gibi sayısınız yok ki. Böyle telefon numarı da etin. 91'lik. 909. 14.99. 4. parisi Kobul'dan var. Şu numarı gibi fokusaların. Bu ne kadar şeylerin böyle adı. Oh, Kobul var iken. Yılı 2015 yıl. 85 milyon aitliyatı 7400 dolar. Savdo bo'lgan uyda. Balonlar yangi. Hop, mana bu mana shu yerda, mana shu yerda petno bor mana. Qolgan joyi chiqdi, toza turibdi. Mana orqadan ko'rinishi. Hop, qani ichlarini ham ko'ramiz endi. Mashina toza turibdi-da, uni qayerini ko'rsataman. Saloni super. 90 ming yurgan ekan, ha? 90 ming kilometr yurgan probegi. Buni variant qilsa bo'ladimi yo'qmi? Yo'q. Faqat naqd qilsa otasizda. Qayerda mashina? Qiziriqdi mashina. Uyda 7400 degan savdo. Uyda. Bo'ldi. Kelishtirib berasiz 85 degan bilan, ha? Xo'p, telefon nomerini ayting. 97-lik 810 1989. Dokument qanday bo'ladi? Sodaveni so'rasachi, generalni galishaverasizlar. Bo'ldi. Tep. Oh, Kobold bor ekan. Pachka yili 2020 yil. 100 million aytilyapti. 97 millionga berilmagan. Balonlari ham yangi turibdi endi. Bu ham hech qancha yurmagan, yangi. Hop, probegini ham ko'ramiz. Deyarli 5 probeg desa ham bo'ladi mashinani. Nechchi dedingiz probegda? 2600 km yurgan, 97 ga bermadingiz. Variant yo'q, faqat naqdda. Qayerdiki? Qo'rg'onda mashinasi. Xo'p, faqat naqd bo'lsa telefon nomerini ayting. 97-lik. 786. 0353. 0353. Kobold bor ekan. Birinchi pozitsiya. Metallika sveti. Yili 2013 yil. 75 million aytilyapti. Kelishtirib beradi. Xo'p, balonni birinchi ko'ramiz. Balonni holati o'rtacha. Minnel balon qo'yilgan.
aylantirib ko'rsatay sizlarga mashinani. Mashina hech qanaqa bir ayib ko'rinmayapti tashqaridan. Shu radioni pas qorasin. 112 000 km yurgan, chiqol taqilgan mashinaga. Yana nimalar qilingan? Qolgan o'ziniki radnoy hammasi. Kraska qanday? Kraska toza. Toza. Qayerdagi mashina? Bitta petnochalari bor. Mayda ichida. Qayerdagi? Denovdagi. Denovdagi mashinasi. Variant qilsa bo'ladimi? Faqat naqdda savdo ham bo'ldimi? Savdo 75 qildi bermadi. Endi o'sha narxni sotasiz. Ha, bo'ldi. Oxirgi taqilgan narx ekan. Telefon nomerini ayting. 97lik 535 7265. Gaz qo'yilganmi? Gazi bor. Nechtalik? 80talik metan, ha? Rahmat. 2016-yilgi Cobalt 3-chi pozitsiya, rangi oq. Balonlari balonlar yangi turibdi. 3-chi pozitsiya ekan, 95 million aytilyapti. Ya'ni kelishtirib beradi. Mana bu yerdan ko'ringlar. Ayol kishi haydagan mashinani. Shunga qarab g'alashyapsizlar. Probegi nechchi buni? 108 000 km yurgan, chiqol taqilgan ekan-a. Yana nimalar qilgansiz mashinaga? Ton boshqa joyi radnoy, ha? Ton mafoshlar qo'yilgan. Ya, ularni ko'rdim, tashqaridan ko'rdim. Metani bormi? Yo'q. Metan yo'q, benzinda yuribdi. Qayerdagi? Muzrobot. Muzrobot. Toshkentda haydalgan. Ha, Toshkentda haydalgan mashina Muzrobotniki. Dokument Muzrobot. Buni variant qilsa bo'ladimi? Yo'q. Faqat naqdda. Savdo ham bo'ldimi? Ha, bo'ldi. Nechchi bermadingiz? 7800 dollarga bermadingiz, 95 aytib turibsiz. Kelishtirib berasiz. Ha, kelishtirib beramiz. Bo'ldi. Telefon nomerini ayting. 99lik 119 98 81. Kraska qanday? Radnoy, o'ziniki. Toza kraska, hech qanaqa petnolari ham yo'q. Juda ehtiyotli haydagan. Chiroyli haydalgan mashina. Shunga qarab gaplashyapsizlar. Mana oq Cobalt bor ekan, yili 2015-yil, 87 million deyilyapti. Mana bu yer. 77 savdo bo'lgan, berilmagan. Xo'p, mana ular nikl qilingan setkalar. Mana pastlari bilan. Mana saka diska, baloni ham zonda degan balon qo'yilgan. Holati yaxshi turibdi, yangiday turibdi. Xo'p, mana yomoshlari ham nikl qo'yilgan. Shunga qarab gaplashaverasizlar-da, qilingan ekan mashina. Xo'p, mana bu yerlari ham nikl qilingan. Mers stop qo'yilgan, o'tib orqadan ko'rinishi. Endi salonni ko'ramiz. Salon super, chiqol taqilgan. Mana oldini ham ko'ramiz. Bar qo'yilgan ekan. 106 000 km yurgan probega, mana audio sistema Pioneer qo'yilgan. Qolgan joyi radnoy. Hop. Bu gaz bormi? Trapanda. Kraska qanday? Kraska toza, ya? Buni variant qilsa bo'ladimi yo'qmi? Yo'q. Faqat naqd sotasiz. Qayerdagi? Sherobod. Sherobodni mashinasi. Bir qo'l. Telefon nomerini ayting. 93lik 222 22 82. Mana oq Cobalt bor ekan, 75 million, yili 2013-yil. Hop, mana baloni holati yaxshi turibdi, saka diskka qo'yilgan. Kraskasi mana shu tarafda. Mana shu tarafda petno bor ekan. Qolgan joyi toza. Yili 2014 ekan buni ishlatgan. Birinchi pozitsiya bu. Birinchi pozitsiya Ravon mashinasi. Ravon emblema bilan chiqqan mashin. Baloni charm qoy ekan. Xo'p, saloni birinchi pozitsiya prostiy bo'ladi. Chiqol taqilgan. Yili 2014 ekan. Xo'p, nimalari bor? 140 000 km yurgan probegi, qolgan joyi radnoy.
Adnoy mashina, faqat saka diskga qo'yilgan. Qayerda mashina asaka? Yo'q, qayerda. Denovdiki. Varensa bo'ladimi, naqdmi? Naqdmi, varensa bo'ladi. Naqdki. 75 aytilyapti. Telefon nomerini ayting. 91 978 85 15. Mobil bor ekan, yili 2014-yil, 80 million aytilyapti, kelishtirib beradi. Balonlari holati yaxshi turibdi, yangi turibdi. Unda aylantirib ko'rsatasiz sizlarga birinchi. Keyinchi kichini ko'ramiz. Mana mana shunaqa holati. Qo'l radnoy. Xo'p, mashina ichi hol taqilgan. 130 000 kilometr yurgan, chiqol taqilgan, bar qo'yilgan, 4-chi pozitsiya ekan, ha? 4-chi pozitsiya. Buni variant qilsa bo'ladimi yo'qmi? Yo'q, variant. Faqat naqd, savdo ham bo'ldimi? Savdo bo'ldi, hozir. Yana nima bo'ldi? 80 deyapsiz? 80. 80 deyilyapti, kelishtirib beradi. Qayerdiki? Sherobod. Sherobodning mashinasi, telefon nomerini ayting. Nechilik? 94lik. 944. 74 17. 74 17. Metan nechtalik? 90 talik. 90 talik metan kraskachi. Ko'zaya qayerda bor bu? U tarafda faqat mana shunday joyda petnosi bor. Qolgan joy toza. Yalishaverasizlar. Oq Cobalt bor ekan, 2020-yil. 105 million deyapti, mana balonim yangi. Hech qancha yurmagan. Yurmagan desa ham bo'ladi. 5 probek, yangi mashina, Pachka Cobalt. 105 million aytilyapti, 2-chi pozitsiya. Savdo ham bo'ldimi? Salon super. 101 ga bermadi aka. 101 ga bermadi, faqat narx sotasiz. 486 km yurgan. Yurmagan desa, mana denovdiki mashina, uzundiki. 101 ga bermasangiz faqat narx sotasiz, variant qilmaysiz. 101 dan o'tsa beramiz. 101 dan tepasiga yollashasizlar, metan yo'q, faqat benzin. Hechqasi bo'lmagan. Polni radnoy, telefon nomerini ayting. 91lik. 510. 810. 87 78. 87 78.